Kuzatuvchilar, endi akalar, qo'y bozorimizga yetib kelyapmiz. Jigarlar, hozir qo'y bozorlarini asl bo'lsa narx-navolarni chiqarishga harakat qilamiz. Layklarni bosishni unutmaymiz. Layk, kommentariy, albatta o'z fikrlaringizni izohlarda qoldirib o'tib ketingizlar. Arzimagan mehnatimizga layklar bosishni unutmaymiz, jigarlar. Nasib bo'lsa ona bola, bo'g'oz hammasidan chiqarishga harakat qilamiz. Bo'lmasa boshlaymiz, jigarlar. Bismillahirrohmanirrohim deb akalar, bo'g'oz mollar, bo'g'oz qo'ylardan ko'rsatishga harakat qilamiz, jigarlar. Savdolari bo'lyapti, mana akalarimiz shu yerda. Mana bo'g'ozlarimiz, qisirlarimiz. Nima aka bular? Bo'g'oz, qisir nima? Bo'g'oz, bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz, ha? Hozir to'rttasi bir joyga savdo bo'lyapti, aka. Mana ikkovini 13 ga oldim. Ikkovsini 13 ga oldingiz. Mana bu bilan mana bu, ha? 13 million so'm olinibdi, jigarlar. Endi nechidan shu shunda? 6,5. 6,5 dan. Bir tug'ganmi? Yo'q, bu Endi Mana bu to'g'ri. Birinchi qorinisi, Ikkinchi qorin. Ana. To'rt tish bo'lyapti. Ana aka, savdolari bo'lyapti, aka. Qo'zi ekan. Ha, Surxondaryodan bu odam. Surxondaryodan aka. Endi telefon nomer anaqa qildilaringizlarmi? Shunday. Ilhom o'zi ko'raverasizlar o'zlaringiz videolaringizni. Mana qo'y, ana bo'g'oz deyilyapti, birinchi qorin, ikkinchi qorin akamiz. Telefonlarni topib olaverasizlarda. Endi akalar, endi ona bola sigirlarni, qo'ylarni ko'rsatamiz. Bu nechinchi qorin? Uchinchi qoringa bo'g'oz bu. Ikkinchi qoringa nechalik bu qo'yin? Egizchi bu. Egizchi qo'yimiz nechi pul? 6,5 deyapmiz kam. 6,5 savdosi bor. Savdosi bor. Ahrorjonniki ekan. Haydaysiz bu yana. Savdolari bor. Savdolari bor. Nima so'rab bozor? Bozor har xil so'rab yo. Yillik 8 ham so'rayapti, 6 ham so'rayapti, 100 so'rab yo. Naniki. O'zi yilin quzab qoldimi? Ha, yil qilib qoldi. Ha, yilin taylab qoldi akalar. Ha. Gap bo'lishi zo'r. Aka, qayerdagi qo'ylar? Eski Juma. Uchovida ham ikkitadan qo'chqor. Uchovisidan ham uchtadan qo'chqormi? Ikkitadan. Ikkitadan qo'chqor. Egizakmi bular? Hammasi egiz. Hammasi egizakchi deyilyapti akalar. Hamma ikkitadan qo'chqorchalar. 10 milliondan Kam. narsa kami bor. 10 million so'mdan. 83 dan bozor qilyap bermayapman. Jupiga 83 million so'rami? 83 dan bir joyda bermayapman. Nomerni ham yozib qo'ysak 8 million 200 so'rayapti. Egizakchilar. Ha, egizakchilar kerak. Zo'r so'rayapti aka. Telefon nomeri ayting, aka. Aytiring, aytiring. Ayt. 90lik. 90lik. 657. 652. 57. 57. 61. 61 64. Juma. Eski Juma. Eski Juma. Telefon qilaverasiz. Egizakchi kimga kerak bo'layotgan bo'lsa. Hammasi egiz, hammasi qo'chqorcha. Ana aka. Kelishtirib berar ekan, aka, savdolari bor. Keyingilar mana. Bu ham egizakchi, ha? Nima so'radi, aka? 9 bilan 200 qildi. 9 bilan 200 bozor so'rabdi mana. Tamom, zo'r so'rabdi aka lekin. Yana bormi deb o'tiribsizmi deb. Berib bersangizmi, zo'r so'rabdi. Bozorda bo'ldi. Ha, shunday ekan. Bozor lekin to'g'ri. Ana akalar, yaxshi sog'liqlarimiz. Nechi puldan, aka? 5,5dan aka bir joyga. 5,5dan nechi tug'an endi bular, jonivorlar? Bunisi ikkinchisiga. Bu bir, ikki, bu ikkovsi to'rt tug'an o'rtada. Unisichi? Eng kattasi to'rt tuqqan o'zi. Mana kattalar to'rt tug'an. Bular bir tug'an. Jazman ishqibol nima so'radi? To'rtta bir joyga. 52dan, ha, bir joyga. Zo'r so'radi, ya. Nechalik bo'g'ozlar endi bular? Yeni so'gan. Ha? 20 kunlar tug'adi mana shu. Ha, 20 kunlar tug'ib qoladi. Qola yili so'ng. 20 kunlar tug'ib qoladi deyilyapti. Endi bundan buyoq bahor qachon bari qo'zilab oladi. Akalar, endi qo'y sezon endi shunday. Qo'y o'zi bir yilda ikki marta bola beradi, 5 yil 5 yil tug'ib beradi. Echkilarimiz ham shunday. Nechi puldan bo'ladi echkilar? Ichkilar ikkovidan 1,5 so'rayapti, aka. 1,5 milliondan? So'rayapti. So'rayapti. 1,5 million so'rayapti ikkovsini. Ha, bir joyga ikkovsini 1,5 million so'rayapti. Ya, yo'q. Nechi puldan baho qo'ydingiz? 1 milliondan qo'ydingiz buni. 1 200dan. 1 million 200dan. Ana aka. Bozor. Ha, oladi, oladi. Mana aka. Mana shular tirinqani to'xtam. Nechta bor, aka, bu yerda? To'rt dona. Hammasi bir tug'ganmi yo ikkidan bo'g'izmi? Ikki tug'an. Ikki tug'an sog'liqlarimiz. Endi uzog'i necha kundan tug'adi qo'ylarimiz, aka? Fevral oxiri tug'adi. Fevral oxiri tug'ib boshlaydi hammasi, nasib bo'lsa. Endi bular bir joyga nima so'radi? Yakka yakkaga nechi puldan so'rayapti? Yakkaga 7,5dan so'rayapti, bir joyga 6,5dan so'rayapti. Ha, yakkaga 7,5dan so'rayapti, bir joyga 6,5. 6,5dan. Ana aka. Qo'ylarimiz shunday akalar. Ha. Narx-navolar shunday. Mana shu ustozi mana shu. Ustozimi bu yoq? To'g'ri turibdi, rasm olib bering. Rasm olgasin. Ana aka. Giloniga. O'zi bu yoqqa o'ting. Yo oldi o'tay. Giloniga qo'yaman-da, ha. Nima kanal bu? Mana shuncha Hurmatli kuzatuvchilar, narx-navolar shunday bo'lyapti. Qo'ylarimiz narx-navolar. Aka, bir joyga nima so'radi? Ko'ring aka, mana sarkachalar. Qancha? 3 million, 3 million 100 dan so'rabdi akalar bir joyga. Zaryadimiz juda ham oz qoldi akalar, shuning uchun tars birdan aytib o'tib ketamiz. Necha puldan so'rayapti aka? Narxi hammasi 5,5 dan deb 5,5 milliondan deb turibmiz. deb o'tiribsiz. Bozor 4,5 dan so'rayapmiz. 4,5 dan bozor so'rabdi jigarlar, mana. Qo'ylarimiz hammasi. 8 dan bo'lsa kelib. Bo'g'ozlar, ha? Bo'g'ozlar ekan. Ana ekan jigarlar. Bular necha puldan so'radi? Ha? 8 7 dan so'rayapti. Nechalik bo'g'ozlar? Ya qo'shqarma. Sog'. Mana ekan. Ilhomiz. Gap yo'q endi. Bu nechta tug'an aka? Bu 5-6 ta tug'in. 5-6 tug'an. Endi 55 so'm bo'ldi. 55 qo'yapsiz narx. Sotildi, ketdi bu. Sotildimi? Gap yo'q, tez ekan siz. Kelishim bilan sotib qo'yapsiz. Zo'r bo'lsa, kayfiyatlar zo'r. Bo'lyaptimi? Mana shu odamni o'g'li jo'na to'g'ri ketsin. Mana ketsin, gapirishadi. Qo'yga oldik mana. Siz oldingizmi? Oldim. Qancha oldingiz? 5,5. 5,5 o'g'li. 5 million 500 ga oldingiz. 5 million 500 oldi, ha. Ana aka. Endi qayerga ketyapti aka? Charxinga. Charxin, priz. Ha, Charxin prezident. Ana aka. Mayli, ishlash yo'q. Ona bola qancha? Ye, gap yo'q. O'zim bormang aka, lekin qaranglar. Bijir-bijir qo'yaveraman, o'ylanma. Bizlar qo'ysangiz. Nima, so'qotib qoldimi? Qurg'och qo'ysa kecha tug'ilgan. Aha. 6 million so'm bersa kimni yuraversa, Aha. mana manasi enasi, manasiga 7 million bersa beraveraman. Ana aka, mana aka. O'tmay qo'ying. Ana aka, mana shu qo'yga nasib bo'lsa kecha tug'ilgan ekan-da Kecha bu. tug'ilgan bular, yuraveradi. Sherigi ham bor edi aka. Ha. Sherigi meni olmangda. Sherigi ham bor edi. Sherigini jiyaniga atagan ekan bitta. Aha. Keyin uyga tashlab keldi. Uyga taylab keldim aka. Egiz tug'ilgan. Lavz qilgansiz? Ha, berdim. Egizak tug'ib qo'ygan. Молодец. Egiz tug'sa aytdi-da, qo'yda shu qaraylik, egiz tug'a aka, mana shu qo'yingiz dedi. Yo'q, egiz tug'maydi dedim. Tug'sa bittasi mengamdi, senga dedim, qo'chqorchasini olib qoldim. Молодец, gap yo'q. Ko'rdingizmi? Alloh aytgan bo'ladi-da, shu endi. Ha. Bandam aytgan bo'ladi. Yuraversa bunday menga mana 3 million sotsam zarar qilmayman, 5 milliondan tepasiga gurung qilamiz mana shu. Ana ona bolaga. Mana bola chori qo'y. Ana aka. Ishi ham zo'r. Nima qiladi? Telefon nomer qo'yamiz ishqi hozir. Yo'q, qo'ymang, qo'ying. Kerak emas. Mana 6 dan ziyodiga gurung qilamiz. Shunday, rahmat ma'lumotlar uchun. Akalar, ko'rdingizmi? Yaxshi niyat ana shunday bo'lyapti. Jiyani egizak tug'adi degan ekan, tug'sa bittasi seniki degan ekan, olib qolibdi bittasini. Nima bo'lyapti aka bu? Qarashani 13 debdi. 13. Tug'gan. Nechta tug'di jonivor? Uchinchi bola. Uchinchi bola, bola qo'chqor. Bola qo'chqor Arashan. Arashan. Aka, sog'liq yaxshi ekan ha aka. Sog'liq ham zo'r. Sog'liq zo'r aka. Arashan deyilyapti. Hozir nima so'ra? Jazma. 10 million 700 gacha bo'ldi. 10 million 700 gacha boribdi aka ona bola. Gap yo'q ana aka. Mana shunday bo'lyapti akalar bozor. Bozor ana shunday bo'lyapti. Qo'y bozorimiz. Endi akalar endi zotga, naslchilikka qo'chqorlar ko'rsatib o'tamiz. Aka, qanchadan bo'lyapti qo'chqorlar aka? Qo'chqorlar 5 ta deyapti. 5 million so'mdan. Zo'r ekan sarilar, ha? Bozor nima so'rayapti? Nima so'radingiz aka? 42 so'radim, bermayapti. 42 qaysini so'radingiz? Sorini. Ha, sorini akamiz o'zimiz ilmdan akamiz so'rayapti, 42 ga bermayapti. 4 bilan 200 ga. Bering ey aka, ishqibozga bering. Bir maza qilsin. Bog'ishga olyapti mana. Keyingilar. Akalar, lekin bozor udar. Qo'yam udar. Sifati yaxshi qo'chqorlar ham chiyapti. Nima so'radi aka qo'chqorga? Assalomu alaykum. Bizdan olmangda aka. Ya qo'yda olyapmiz dog'amchi aka. Qo'yda ham olmang. Kerak emasmi? Bo'ldi aka, og'onim yo'q, bo'ldi mana.